Bismillahirrohmanirrohim. Bugungi darsimiz T harfi haqida bo'ladi. O'tgan darsimizda B harfi edi. Ya'ni mana bunday holatda, kema holatda pastida bitta nuqta bo'lsa B, ana endi tepasida ikkita nuqta bo'lsa u T bo'ladi. Qissatu harfi T. T harfi haqidagi qissa. Validu Tamimin fallahun nashitun. Tamimning otasi g'ayratli, faol, tirishqoq dehqondir. Fallahun dehqon, nashitun g'ayratli, faol degani validun ota. Indahu bustanun jamilun. Uning chiroyli bog'i bordir. Bustanun bog' degani jamilun chiroyli. Indahu uning huzurida, unda bor degani. Fihi ashjaru tinin va tuffahin va shajaratu tuti kabiratin. Va unda anjir daraxtlari va olma daraxtlari va katta tut daraxti bordir. Tinun bu anjir degani, tuffahun bu olma, tutun bu tut degani. Mana bu yerda mana alifni tepasidan chizg'icha keldi, a deb o'qidim. Tasallaqa Tamimun shajarata tuti yantaziru abahu hatta yantahiya min siqoyatil ashjari. Tamim tut daraxtiga chiqib olgan edi. Ya'ni osilib olgan edi, chiqib olgan edi. Yantaziru u otasini kutib o'tirar edi, toki otasi daraxtlarni sug'orishdan bo'shaguncha, ya'ni daraxtlarni sug'orishni tugatguncha degani. Mana bu yerda t bu so'zning boshida kelyapti, bu yerda o'rtasida, bu yerda ham o'rtasida mana bu alohida shakli. Bu mana boshida kelyapti.